Ketar yo'lovchi. Kimdir shoh, kimdir gado, baribir mehmonchi. Bir lahza yashar inson, so'ng yo'q qolur izsiz. Qolur faqat yaxshi nom, qolgan bari yolg'onchi. Kecha o'tdi, qaytmas, ertagasi pardadir. Bugun seniki, ey do'st, bugun baxting bordir. Shu onni g'animat bil, ko'nglingni shod etgil. Umr shamdek yonib, oxir o'chirdir. Maish deydi Hayyom bu sirli jahon ichra. Kim kelib ketganini ko'rdingmi ayon ichra? Bu sirni hech kim yecha olmagan hanuz. Yashagin kulib kulib, armon qolmas jon ichra. Taqdir bitgan yozuvni o'chirib bo'lmas aslo. Qalam yurdi tamom, qaytarib bo'lmas aslo. Yig'lab ham, kulib ham o'zgarmas satrlar. Yozilgan nasibani buzib bo'lmas aslo. Bir hovuch tuproqmiz oxir aylanishda. Kelar ketar hayot shu to'r aylanishda. Shunday ekan, dildan ozor bermagin hech. Yaxshilik qil insonlarga shu aylanishda. Aql bilan o'lchadim bu osmonni ko'p bora. Sir ochilmadi, qoldim yana o'sha yoq ora. Ne bosh, ne oxirini topa oldim men. Inson aqli ojizdir bu keng daryoga. Bir kosa may bilan ming g'am unutilur. Bir shirin so'z bilan ming dil yuritilur. Hayot qisqa ekan, g'am chekib ne qilay? Kulgi bilan umr yanada uzatilur. Shohlar ham ketdilar, saroylar vayron. Qabrlar ostida yotar u ham, bu ham. Shunday ekan, kibr qilma, ey inson. Tuproqqa teng bo'lar axir barcha jahon. Ishq degan bir olov tutsa agar jon ichra, na aql qolur, na sabr qolur, faqat faryod ichra. Kim bu yo'lga kirdi, qaytmadi ortga. Bu yo'lning oxiri sirli imtihon ichra. Hayotning qadrini bil, ey ko'ngil. Yeldek o'tar yoshlik, qolmas bir ko'ngil. Bugun bor ekansan, yaxshilik qilgil. Ertaga kim boru, kim yo'q, bilmas hech kim.